Bugungi videoda do'stlarimiz bilan mana shu qishloqda 24 soat qolamiz. Toshkent sharoitida katta bo'lgan blogerlarning qishloqdagi hayoti qanaqa o'tishini bugungi videoda ko'rib olasizlar. Sizlarga yoqishi aniq. Va unda, o'rtoqlar, bizani 24 soat vaqtimizda boshlandi. Bo'ldi, biz shu qishloqda qoldik, o'rtoqlar. Nima qilamiz, qanaqa vaqtimiz o'tadi, o'zinglar video davomida ko'ra olasizlar. Eng qizig'i, Nodira kiyimiga ahamiyat beringlar. Bona Italiano. Hozir Italiyadan keldilar. Eng undan ham qizig'i, dudoshni qorniga e'tibor beringlar. Nima? U g'alati qarashyapti qishloqdagilar. Qishloqda bunaqa kiyinib bo'lmaydi. Shuning uchun agar sizlar ruxsat bersanglar, kiyimlarni almashtirib olsak. Birinchi bolda o'zimiz boshlab beramizmi? Давайте. Ну, lekin mani bu kiyim olganimga baho berib yubormanglar. G'irt qishloqqa chapani bo'laman. Unda, o'rtoqlar, biza kiyimlarni almashtirib olamiz. Let's go. Notanish qiz, notanish, qaysi manzil joydasiz? Qaramaydi notanish, o'ralamaydi notanish. Xo'sh, o'rtoqlar, mana bizani formalarimiz tayyor. Kimni kiyimi ko'proq yarashgan bo'lsa, o'zinglar, iltimos, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Unda, o'rtoqlar, bizani nima? Qishloqdagi hayotimiz boshlandimi, yo'qmi o'zi bugun? Ovqatlanamizmi o'zi bugun, yo'qmi? Kiyimi yarashmagan odamni yechintiramiz. Sizni yechintiramizmi? Давай! Shohrux bunaqa narsalarga doimo rozi. Rostdan? Bolalar, qizlar, kun davomida qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Hozir birinchi o'rinda, Dudosh aytgandek, hammani qorni och. Давайте завтрак qilib olamiz. Qizlar, sizlar tuxum qovuringlar. Biza bolalar bilan pomidor sotib olmaymiz. Nima qilamiz, Nodir? Terib olamiz. Kuyib ketgan tuxum yeysizlar. Kuyib ketgan tuxum qovurishni bilasizmi o'zi, Rayhonmi? Zo'r ovqatlar pishirish bilaman. Голубцы, osh. Va o'zing reklama qilma. Kelin qidiryapmiz degan hech kim ko'rmayapti. Mayli, sizlar ovqat tayyorlanglar, biz unda ketdik. Shohruzga qishloq hayoti odatiy holat, lekin men Toshkent shahrida o'sganman. Hech qachon pomidorni yerdan sug'urib olib ko'rmaganman. Men har doim sotib olganman. Shohruzga odatiy holat. Samarqand, Urgut, Amonkutan, Sila. Tuxum qanaqa chaqish bilasanmi? Buni просто qo'yib qo'ymaysan, yorasan buni. Xo'p. Qani gaz plita? Yo, o'choqqa pishiramizmi? Iye, xuddi uy egasini so'ragandek so'raysiz, man qayerdan bilaman dedim. Man topdim. Холодильник da bodring bor. Pomidor topib kelgandan keyin pomidor bilan bodringni to'g'rab salat qilish kerak. Qani pomidorlar bormi rostdan ham? Baqil, baqil. Mana bitta baqillo, baqillo, baqil. Baqlajonni qara, baqlajon, Shohruz. Vo, mana pomidorlarni. Birinchisi, qani, qani, qani. Opa, gap. Men hozir borib tog'ora olib kelaman. Mana yerda, voy, mana 3 tali pomidormi? Kichkina kichkina pomidorlar. Olaver bularni ham. Shohruz, tog'ora olib ketdingmi? Sal qizlarning orasida qolib ketib qolman-da. 5 ta pomidor yetadi. Ayo, mayli. 5 ta dedi. 6 ta. Mana shu bolaga qiz bo'lsa bo'ldi deb borib. Qaranglar, menga tuxumni yuvib beringlar. Tuxumni nima qilasan? Yuvib yuvma. Tuxumni nega yuvasan? Yuvish kerak, o'zi tovuqni ko'tidan tushadi. Mana buni qara. Mana bo'lmasam. O, bu gulobi pomidor ekan, розовый pomidor. Nima? Gulobi deydi buni. Gulobi? Ha? Bu Yusupskiy розовый pomidor deyiladi. Yo, bizada gulob pomidor deydi. Samarqand, Urgut, Omonqo'tan. Bittalab yuvasanmi? Bo'q turibdi-da tovuqni. Maylimi? O'rtoqlar, aynan sizlar qaysi viloyatdansizlar, kommentariyaga yozib qoldiringlar, balkim keyingi safar aynan sizni viloyatingizda borib, biz 24 soat yashab qolamiz. Misol uchun, hozir biz Toshkent viloyatidamiz. Balkim keyingi safar Samarqand yoki Buxoro bo'lar. Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Qaysi viloyat ko'p yozilsa, o'sha yerga boramiz. Go. Aytgancha, like, kommentariya, подписка bosmagan onasini yaxshi ko'rmaydi. Like, kommentariya, komment yozildi, bo'ldi. Hamma ota-onasini yaxshi ko'radi. E, mana bitta tipratikan o'lyotibdi. Ha? Tipratikan o'lyotibdi, qara. Mana bitta tipratikan o'libdi. Qizlar! Qizlar! Ha! Mana bitta tipratikan o'lgan. Yevoring. Nima deb o'ylaysizlar? Qaysi сковородка yaxshi? Bu сковородка lar urushga yaxshi. Sen aytdingmi yevoring deb? Men senga yaxshilikroq ko'rsam, sen menga tipratikan o'lgan tipratikan yedirmoqchimiding? Yo'q. Qanaqasiga? Chunki yeysan baribir yemasdingiz. Qarang, yuzingizga mos ekanman bu. Dudosh, qo'yib tursang qo'limni yuvib olardim. Voy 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 voy. Bir kecha bag'ringdagi. Man tushunmayapman, ne hali ham ovqat qilinmagan. Gugurt olib kelib qo'ying. Xo'p, uzr lekin. Endi nima bo'lyapti? Ovqatlar tayyor bo'lyaptimi, Rayhon? Ha, hozir qovuryapti. Nechtadan tuxum qo'yasizlar? Bittasini sindirib qo'ydim. Yo'q. Yo, o'zi siniq ekan ichida. Shunday. Ancha muncha yigitlarni qalbini sindirgani yetmayaptimi, Rayhon? Hamma bilish shart emas. Ha, qara, Rayhon, san uchun. Terib keldingizmi shularni? San uchun olib keldim. Kichkina kichkina ekan. Menga qara, Rayhon. Tujhi mera dikta hai yara. Necha yildan beri tanishmiz? 4-5 yildan beri tanishmiz. Lekin sevgi muhabbat yo'q. Chunki buni bo'yi uzunda, bo'yim past. Ozgina o'smay qolganlar, manga yetolmay qolgan. Endi mani aybim emas u. Siz hozir rasm ustidan emas, rassomni ustidan kuldingiz. Auf du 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 du. Kim mana bu tuxumlarni sindirib tashladi? O, tuxumni qovurish kerak edi, ustiga o'tirish kerak emas edi. O, Rayhon! Bodring, diring, diring, xolajonga kiring. Yangi patir pishguncha eski nondan yeb turing. Man bo'ldi. Gapirib She'r bo'ldingmi? aytganimga pul bermaysizmi? To'g'ri. Mana bodring. Bolalar, u yog'iga biza dam olishimiz kerak, ish qizlar qilish kerak как будто, нет? Shu gapinglarga yebsizlar issig'idan. Yo, mana biza yotishimiz kerak, dam olib, qorinni qichib. Qizlar o'zi tez-tez ovqatini qilish kerak. Menimcha, tuxum qovurishga endi bolalar yordamlashmasa kerak, tuxum qovurishga. Erkak kishini vazifasi bu hayotda bola chaqqani boqish, to'g'rimi? Пока что oramizda bola chaqqa yo'qmi? Biza dam olamiz. Как понял? Men nima qilishim kerak edi? Bola chaqa qilishing kerak. Yurindi. Shohriz, ash qizlarga suyaging yo'q deysani. Bahorlarda ochilgan boy chechagim, dutarananan moy chechagim. Dog'larimga sochilgan boy chechagim. Uchtasida ham gugurti yo'q. Значит, bugun och qolamiz. Зажигалка topdim. Раковина bor, lekin kran yo'q. Pomidor zo'rmi, Dudosh? Sip свежий, hozir sug'urilgan. Daladan shundoqqina. Yoqdimi? Yoqdi, rahmat olib uchun. Dudosh, pick memi, Dudosh? Pick me, Dudosh. Rahmat. Urushmanglar, urushmanglar. Eng asosiysi urushmanglar. Urushmanglar. Pikmi Pro Max Ultra Galaxy S98. Lekin chani tuxum pishirishga yorib qo'yargan ori. O'zimiz qilaylik hammasini. Qizlarni o'tkazib o'zimiz qilaylik. Mani tuxum qilish yorib yuboradigan odatim yo'q. Ну, lekin buncha yog' solinmasdi menimcha, yana bilmadim. Tuxum ko'p, tuxum. Mana olinglar, olinglar buni. Tuxum yog' ichida suzib yuribdi. Ne videoga olyapsan? Sasiyapsan. Hozir bitta originalni Rayhondan eshitamiz. Давай, Rayhon. Ne съёмка qilyapsan? Sasivyapsan. Keling, ne bundan qildilaring. Bitta bundan olib turlaring bo'ldi. Nima bu tuxum o'xshamayaptimi, Sevnur? Kimdir buyurtma beribdi chala pishgan tuxum deb. Men buyurtma, mani buyurtma. Nima yoqmayaptimi? Yo'q, buyurtmaysiz. Chiqmaydi. Kerak bo'lsa pishirib oling. Bunaqa tondachi bilasizmi kim bilan gaplashasiz? Siz bilan. Nahotki Shahruz свинья ham yedirishyapti o'rtoqlar, bilmadim lekin. Ya, voy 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 voy. Yedirish endi boshlanadi. Bitta boshdan. Yedirish endi boshlanadi. Ya, yamrat, yamrat. Yedirish endi boshlanadi. Oy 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 oy. Tuz olib chiqib ber o san o. O san tuz olib chiqib ber. Kirib ol o'zing. Tuzsiz yeysan salatingni. Qilli, farqi yo'q, o'zim ham sepib Dudoshim o'zing olib chiqib ber tuz. Ha bo'ladi. Oo, Dudosh. Iltimos o'rtoqlar, kommentariyaga Dudosh pick me deb yozib qoldiringlar. Dudosh pick me. Oo. Ey, yo'q, men buni yemayman. Ana tog'ni ko'rasizlarmi? Balandligini. O'sha mani o'zimga bo'lgan самооценка. Suv separmi? Ey, ey, ey! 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 Узбекистанский. И voy voy. Voy. Mani jahlimni chiqazmasan. To'xta! To'xta! Voy! Bering, hay. Ber desa beraveraman, beravermayman-u. Ber desang beramanmi? Men ber desam berasanmi? Yo'q, men ishlab so'rayapman. Mana shlyapani aytyapman. Просто gigiyenaga ham to'g'ri kelmaydi ozgina. Iltimos, ovqatlanaylik, iltimos. Man dudosh bilan ozgina tuxum pishirib chiqay. Kema, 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 ko'zimga. Nixan, nixan. Yo'q, sota oyog'ing o'tsa, Payshanba atmaymi, nima atmay? Xotin. Kichkina tarelkachalar bormikan? Kichkina rayhon bor. U 25 minutdan beri ikkita tuxum pishmadi hali. Qanaqa qilsizlar вообще savolim qat'iyan. Bu gap menga tegishli emas. Chunki men tuxum Yo'q, hop, salatlarimiz qani? Bizani pomidor, bodringlar qani, rayhon? Rayhonga вообще farqi yo'q ekan boru. Rayhon. Yo'q, mana pomidor, bodringlar qani, boyagi salatlarimiz? Ammo olib borib Hop, qo'ydim. tarelkalik, Kichkina tarelka topolmadim, qayerdan qo'yginda, mana bu yoqqa yig'ishtirma, stol ustini qara, qanaqa. Shu yerda o'tiramizmi? Men ichkariga taxlayapman. Bu yer issiq-ku. Shu qizlar ham kimdirga kelin bo'ladi-da. Ketdik unda, men nonlarni olib kiraman. Ichkarida o'tiramiz, salqin ichkari. Manimcha kontent agar sizlarga hozir yoqayotgan bo'lsa, kommentariyada любой fikringlarni qoldiringlar, qaysi viloyatga boraylik, qaysi viloyat qishlog'iga boraylik. Например, men xohlardimki Samarqand, Urgut, Omonqo'tonga borishni xohlardim. И kimlar borishini yozinglar. Men qizlar menga yoqmadi, bo'lmadi bular. Bolalar kelinglar. Va nihoyat o'rtoqlar bizani завтрак imiz tayyor bo'ldi. Qizlar bir amallab tuxum qovurdi, yeb baho beramiz bunga. Обед da завтрак qilamiz. Shu bilan qizlarimiz 1 soat tayyorlagan ovqatini mazza qilib yeb oldik. Menga yoqdi. Qolganlarga bilmadim. Qizlar, tuxum uchun kattakon rahmat, завтрак uchun. Lekin shuni o'zi bilan qutulib qola olmaysizlar. Chunki bizni qishloqqa kelib, somsa qilmasdan keta olmaymiz. Chunki mana shu xonadonni biza kirib yashashimizga ruxsat bergan Dildora xolamgilar o'zlari somsa qiladilar va hozir sizlar ismiloli somsa birga qilasizlar. O'zingiz qizlarga somsa qilishni o'rgatasiz. Bo'ldi, endi yilga mana shularni ishga olaman. Keyingi yildan, Bahorda, a? bahorda, ha? Biznes, biznes. O shaxtaga kir. O'zingiz o'rgatib turasiz. Kir. Давайте, давайте. Ha, birinchi unni elakdan o'tkazamiz, a? Dildor opani yordami bilan qizlar unlarni elakdan o'tkazishib oldi. Sen yordamlashsangchi, faqat aylanib yurishni bilib olsin. Kir ichkariga dedim men senga. Baqirma! Ovqat qilmaysanmi? Yo'q. Qornim och. Ye boshqa narsa. Хорошо. Mana bu tepada hashay o'tinlar bor ekan. Nima deysan? Olib chiqaymi o'tinlardan? Baribir hozir olov yoqiladi, to'g'rimi? Na, na, na. Voy, ancha qarib qolman lekin. O'tin tayyor. Hozir bo'ttikim bo'ttik rasmi qishloq hayot qo'shnikidan olib tursak ham bo'lib turadi menimcha. Lekin hojatxonasiga maza qilib yubordim. Bilasan nima qildim hozir? Qo'shnini u tepasiga chiqib o'tin o'g'irladim. So'ramadingizmi? Yo'q. O'g'ri yesa o'g'ri. O'g'ri любой joyda o'g'ri. O'g'ri shaharda ham o'g'ri, qishloqda ham o'g'ri. Samarqand, Urgut, Omonqo'ton. Sepkillarini ketkazadi. Как раз san kerak ekan. Bor. Серьезно, sepkil наоборот estetika-yu вообще chiroyli ko'rinadi, menga yoqadi. Menga ham sepkillarim yoqmaydimi senga? Ha, nega? Yoqadi. Nega unda soch yubormayapsan? Yuboraman. Yubor. Bo'ldi, boring, Rayhon yordam bermayapti, bolalarga gap otib yurmasdan. Qizlarimiz ancha ishga o'rganib olib, Dildor opani yordami bilan ismaloqli va qovoqli somsalarni tayyorlab qo'yishdi. Hozir endi somsalar tayyor bo'ldi, xudo xolasa borib tandirga yopsak bo'ldi. Ochkimga baho beringlar. So'nggi model. Qani bitta taqib ko'ring bitta. Wow! Ana bo'lmasam, qizlar somsani tayyorlaguncha biza mahalladagi bolalar bilan mazza qilib futbol o'ynaymiz. Futbol o'ynaydiganlar bormi? Давай, ey, ketdi. Ketdik, ketdik, boshlaylik. Qishloq bolalari bilan futbol boshqacha bo'lsa kerak, a? Futbolga qani soldatlar ketdi. O'rtoqlar, bolalarni ko'pligini qaranglar. Mana bu haqiqiy qishloq hayoti. Ey, qochinglar, mashina kelyapti. Ko'm ko'k Jiguli. Eslatadi sevgimizni. Ey Jiguli. Qo'shni gulli. Qo'shni gulli. Abisi olataman, gap yo'q. Ey, ana bo'lmasam, poylarni o'zgachasi-yu, mana bu futbolning poyla deyiladi o'rtoqlar. Ey! Eshlaring mani, bir-biringni ishlaringni yechmalaring, tushunlaringmi? Давай! Hozir biz endi 3 ta komanda bo'lishimiz kerak. Yirtadigan bizamiz. Da, bu yoqqa. Voy, gap yo'q, давай, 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 ey, gap yo'q. Qizlar, mundoq qilsam baqirasizlar, tushundinglarmi? Qizlar, 1, 2, 3 ketdi. Up! Qani, motivatsiya sallaga, давай! Komandamiz nomi Barselona. Barselonaga xos o'ynaymiz. Oldu, gol urdi, yutdi. Tushundingmi? Ворота da kim? Man. Sanmi? Ukajonim, sen assolim o'zim. Assolim, sen mana bilan o'ynaysan. Sen ворота. Sizlar hammanglar himoyada. Isming nima? Mahmuddan. Mahmuddan. Ne unaqa? Ko'pton oldinglar, menga berasizlar, xo'p? Qaranglar bolalar, futbol hamma yaxshi o'ynaydi, to'g'rimi? Ha? Biza yutishimiz kerak. Tushundinglar? Bolalar, bizani komandani nomi Qirg'iy. Qani? O'yinni dodasi bo'ladi o'rtoqlar. Unda Liga chempioni boshlandi. Ketdi! O'yin boshlandi. Давай! Давай, давай! Olib qo'y! Olib qo'y! Olib qo'y! Yoqada zo'r kelishgan qomatim o'ziga nom etadi mana husnu malohatim zamonaviy boyfriendman boyvuchim bitta qizcha xafa qildi shu bildim hurmatim bugun kecha. Давай, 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 ey! Baland parvoz qizchalarga yo'qdir. O'tdi, o'tdi. Давай, gol ur! Давай! Давай, senga ishonaman! Gol! Ay! Ur! Ur! Voy! Voy, ur! Urolmadi, urolmadi. Boshla, boshla. Lekin maza bo'lyapti bolalar bilan boru. O'yin boshlandi. Давай, ol! Zo'r! Давай! O'yin juda qizg'in bo'lyapti. Bitta golgacha yutgan komanda bilan bizani Qirg'iy komanda o'ynaydi. Защитник! Nega qizlar qilishadi doim mani g'iybatim tag'in yonida ko'tarib yurishadi suratim ijobiy bo'lib hammasiga mani munosabatim. Charchab qoldim. Защита! Lekin bitta qizcha bor uni ilintirolmadim baland parvoz qizchalarga yo'qdir mani toqatim zamonaviy boyfriendman boyvucha. Voy! Gol urolmadi. Voy, urolmadi. Давай, o'zimiz, o'zimizni. Gol bo'ladi hozir. Voy! Voy! Tushirdi bu! Qanaqasiga urolmadi? Qanaqasiga urolmadi? O, qanaqasiga urolmadi? Polvon qanaqasiga urolmadi? Barsami, Realmi? Real. Realmi? Bo'pti, bor unda ukajonim. Barsami, Realmi? Real. Sanga ham Realmi? Ey? Ha, senga ham Realmi? Barsaga болеть qilasizlarmi yoki Realga, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ana ular gol urolmayapti boydan beri. Gol! Gol! Woo! Gol! Gol! Jononga bordim bir kecham. Hozir bitta o'zi shunda gol urib kelaman, bo'ldi, ko'rasizlar. Voy, odam o'lib qoldi. Yoshligimni bir esladim. Changli polyada kopto tepardim. Zo'r nostalgiya bo'ldi. Bolachalarni ko'zidagi quvonchni ko'rib, odam yanada o'ynagisi keladi. Baxt uchun yana nima kerak? Просто bolalarni qaranglar ko'ziga. Qalaysan? Yaxshi. Yutasizlarmi? Da. Komala keyingi. Komalaga yutqizarkansizlar-yu. E? Nima? Karilayaptimman bu. Va bizning komanda karilayaptiman bu. 100% yutamiz, e? Bo'ldi, bu. Mana, o, bular qo'rqib qoldi уже bular. Nodir, keling. E, bo'ldi. E. Voy, osilib qoldi odam, ishoninglar, anchadan beri futbol o'ynamagandim. Ukajonim, yutishimiz kerak, xo'pmi? O'ynay berasanmi? Qayerda o'ynaysan? Hujumdami, защита dami? Защита da. Защита da? Zo'r o'ynaysanmi защита da? Давай, защита ga, ukajonim. Kim hujumda? Bo'pti, 1-3 boshlandi. Oshir, ket, ber, ber, ber. O'yna, Oshir. Oshir, ber. Ber. Hammaga zo'r munosabatda bo'lgan nima nimalarni hayotda ko'rgan. Mazza bor, to'rtolar. Oshirlaringni. Vartaga, vartaga dedim. Shohrux, mana bu yoqga. Tegma. Ber, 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 manikisan, uka, давай. Oldiga. Come on! Voy, charchab qoldim. Man charchab qoldim, ey. Odam juda ko'p-u. Eng qizig'i, mani sovg'am bor hali. Voy! Давай, давай, давай. Tamam, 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 tamam. Давай, давай. Ey, hamma kelsin. Kelinglar bu yoqqa, bolalar, hamma bu yoqqa. Qaranglar, juda ko'pchilik sizlar. To'g'risi, men bunaqa ko'p bo'lasizlar deb umuman o'ylamagandim. Quruq qo'l bilan kelganimiz yo'q qishlog'inglarga. Faqat qizlarning sovg'asini qizlarning o'zi beradi, xo'pmi? Bolalar ko'pchilik sizlar faqat bu narsani talashmasdan, almashib-almashib o'ynaysizlar, xo'p? Bolalar, talashmasdan faqat, xo'pmi? Men qaranglar, yo'q, talashmanglar, o'zim beraman. Mana senga mana. Mana birinchisi. Mana ikkinchisi. Ana. Hozir mana eng kichkinalarga berishga harakat qildi do'stlar, kop-kattasizlar, to'g'rimi? Hozir tepa orasida. Kim shustri bo'lib, kim tez bo'lsa, o'sha ovozi. Qizig'i men emas, Shohruxni o'zi debadi, davay jigarim. Podpiska tashlab qo'yinglar o'rtoqlar. Davay, rahmat hammaga. O'rtoqlar, o'ylaymanki, hamma xursand bo'ldi. Men vashcha emotsiyaga to'lib ketyapman. Hozir borib endi chang holimizda mazza qilib tayyor bo'lgan somsamizni yeymiz, xudo xolasa. Go. Qora ochib ketdi, somsaga boringlar. Oxirida kopto talash bo'lib ketgan payti Nurmuhammad ukajonim yiqilib tushibdilar. Mana shu ukajonimni men o'ziga alohida sovg'a olib beraman. Faqat unaqa yig'lamang, xo'pmi? Malades, ketdik. Hozir ro'zda mana do'konga keldik. Ukajonimizni xursand qilamiz. Nima olging kelyapti shu do'kondan? Kopto. Kopto. Xursand bo'ldingmi? Yana nima olging kelyapti? Tanla. Nima xohlash uchun olib beraman. Chipslar. Mana, bu senga, bu senga. Yana nima olib bering? Evet, xohlagan narsangni aytlaring. Yetadi. Yetadimi? Bu soddaligini qaranglar, buni yetadi deydi. Qali ukajonim, xursand bo'ldingmi? Mendan xafa emasmisan? Ne? Yo'q. Eshigini necha xafa emasmisan, aniq ukajonim? Malades. Eng muhimi xafa bo'lmagan bo'lsang bo'ldi. Hozir ozgina sovisa yeymiz. Kelib qolinglar, olib qolinglar mani. Somsalar bor. Somsa yeyman. Yuragimni tandirdan uzib beraymi, yeysanmi? Somsa yeyman dedim-ku. Короче, ikkita bola bo'linib, kim kimni tanladingizlar deb kelinglar. Yo'q. Bu meni o'zimga o'xshagan shirin komandam. Biz komandamiz otini nima qo'yamiz? Chaqqonlar. Biz chaqqonlar komandasimiz. Qaranglar, biz ko'proq ekanmiz. Unda Rayhon bilan Semnur otadi, biz uchamiz, okey? Ketdi manikilar, bolachalarim ketdi. Yorib tashlaymiz. Shunaqa otish kerak, mana shunaqasidan berish kerak edi. Meni qo'yib yuborishmayapti. Qo'yib yubormasanglar qanday o'ynaymiz? Qo'yib yuboringlar, biz o'ynaymiz. Qochib ketmayman bo'ldi, qochib ketmayman. Biz yutamiz, hozir hammasini chiqarib yuboramiz. Tegdi! Tegdi, bittasi chiqdi. Qizlar qaranglar, olinglar. Давайте. To'xtanglar, men otay, endi. Menga. Yaqinlashib ketyapsizlar, qizlar, yaqinlashib ketyapsizlar. Давай, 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 yaxshilab. Да. Stop, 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 stop. Sevnur, qaranglar, cho'zilib ketyapti. Har bitta komandadan 3 ta odam chiqsa bo'ldi. Komanda hamma yutqizadi, bo'ptimi? Qizlar, Wow, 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 wow. Быстрее! Dudosh chiqmadi, dudosh. Yes! Bir-bir. Bir o'zim uchtasini chiqazib oldim, ikkita komandadan ham. Faqat bolalar uchun emas, qishloq qizlari uchun ham sovg'alarimiz bor edi. O'yin qoidasi: uchalamizdan har bittamiz o'rtaga turib, ko'zimizni yumib, mana bunaqasiga aylanamiz. Va ularni qo'li kimga tushsa, o'sha odam sovg'aga erishadi. Rayhon, tur o'rtaga. 9, 10. Oppa! Xo'p. Siz keling. Va hamma sovg'alar o'z egalarini topdi. Sizlarga sovg'amiz bor. Mana shu qo'limizdagi narsalar sizlarniki. Lekin buni hamma bilan qo'shilib o'ynashga rozi bo'lsanglar har doim. Rozimisizlar? Bizani qishloqdagi birinchi kunimiz o'z nihoyasiga yetyapti. O'zimiz tandirda Dildor opani yordami bilan yopgan nonlarimiz, somsalarimiz bizaga unda yoqimli ishtaha olinglar. Baribir qishloq hayoti zo'rda. Sous qani? Men olib kelaman. Bor, sous topga, jigarim. Bitta gap aytaman lekin. Rayhon juda bir aqlli qiz ekan, hayotda odobli, saramjon, sarishta. Uni ko'rdim, buni ko'rdim, Rayhon akasini ko'rmadim. U bo'ldi, bu bo'ldi, Rayhon kuyovli bo'ldi. Hammaga xayrli tong, o'rtoqlar. Soat bizada ровно 5:00 bo'ldi. Qishloqda vaqtli tong otadi. Men bir amallab uyg'ondim, lekin qolgan bolalar turish niyati yo'q. Uyg'otamiz. Nodir. Turing, jigarim. Bor, nima qolsin? Ey, Shohruz. Turing, jigarim. Mani mazam bo'lmayapti. G'aflat bosib yotmalaring, Nodir. Quyosh kimi? Quyosh deysizmi, Rayhon? Soat nechi bo'ldi, Rayhon? Siz bir erta turmay ekanda. Eng qizig'i, hammadan oldin Dudosh turgan. Qani Dudosh o'zi? Dudosh! Qanchalik qiyin bo'lmasin, vaqtlidan turib, yuz qo'llarimizni yuvib, hammamiz birgalikda dalaga yo'l oldik. Xullas, do'stlar, biz hozir dalaga yetib keldik. Endi bu dalada vaqtimiz qanaqa o'tishini o'zingizlar video davomida ko'ra olasizlar. Xullas, o'rtoqlar, hayajonli daqiqalar. Mana shu videoni olishdan maqsadim o'zi menda aynan shu edi. 21 yoshga to'lib hech qachon sigir sog'ib ko'rmaganman. Sigir sog'ganlar bormi? Da. Faqat men bilan Nodir sog'magan ekanmiz. Jigarim, men birinchi boshlab beraman pochinni. Davay, ketdi. Go jigarim, davaychi. Qani do'stim? Mana shu. Uy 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 uy. Dumi bilan bundoq, jigarim, qo'ysangchi, jigarim. Davay, davay, Kamol. Masha. Qo'rqsiz yomon ko'radi. Masha. Yo'q, men to'xtanglar, sal qo'ying. Hammasi yaxshi. Qo'lni yuragiga qo'yamiz. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Simba tixi. Simba. Unda Simba. sekin bitta silab yuboring, bitta silab yuboring, yuvosh, silab yuboring. Yuvosh, jonivor. Voy. I? Voy. Ana, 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 ana. Chiqdi, chiqdi, chiqdi. Chiqdi, chiqdi. Bittada qarang, bitta reskiy qiling. Kamol ketdi shaharga. Menga yetadi, o'rtoqlar. Men sog'ib ko'rdim. Jigarim, bemalol o'zingiz. Aniq, aniq, aniq. I? Normalniy bo'ladi. Ichvor. Bir qultum. Ichvor. Yo'q, men xom sut ichmayman. Voy. Dumi bilan uryapti. Qo'rqyapti, Nodir ham. Qaysi biri? Yo'q, o'ng qo'ldagisi. O! Chiqdi. Qani, qani? Qanaqa qilib? Sigir sog'dikmi, birinchisiga bo'ladi xudo xolisa. Endi o'zimiz dalada uzum terib ko'ramizmi, Nodir? Ha. O'zimiz uzum teramiz. O'zimiz uzum teramiz. Ha, opani zo'r uzum fermalari bor ekan hozir. Lekin qishloqdagilarga qoyil, vaqtli tur, sigir sog', dalaga chiq. Lekin toza havo zo'r. Ketdik, uzum olaylik. Atirgullar ochdi chiroy, atirgullar ochdi chiroy. Qayerda topdik? O'ziga xola yulib berdilar. Uzumzordan, uzumzordan. Hozir yana teramiz. Sigir sog'ganlar qo'l yuvamiz. Bizlar ichra tanhoy, aziz. Uzumlar bor, uzumlar. Qani? Ha, uzumlarni qara, jigarim. Mana bularni qara, mana. Ko'rinyaptimi? Ha? Qo'y. Mana, o'rtoqlar. Uzumni dodo xo'jasi ekan bu. O'rtoqlar, bunaqa uzumni сразу uzgandan keyin qanaqa yeyish hozir ko'rsatamiz. Ketdi, Nodir. Oppa. Mana bu mazza. Xo'p, bizada tong bo'lsa ham, uyquga to'ymagan bo'lsa ham, qishloqda kayfiyatlarimiz a'lo darajada, chunki sigir sog'di, Nodir. Sigir sog'di. Birinchi marta, jigarim. Uzum terdik. Uzum terdik. Qizlar qalay, yaxshimi? Zo'r. Faqat sal uyquga to'ymadinglar. Ya, man Uzumlar to'ydim lekin bir-biridan uyquga. shirin va mazali. Yoqdimi? Rayhonbek, yoqdimi? Juda ham yoqdi. Chirik uzumlarmi? Chirik uzumlar. Shohruz TVda bitta ideya bor ekan. Xullas, bu yerdan chiqamizda, Ha. uyga boramiz. Uyga boriblar, qizlar hamma заготовка ni qilib beradi, Nodir o'zi bitta tovuq qozon kabobni bam qilib beradi. Qozon kabobingizmi, Nodir, qo'lingizda? Давайте. Biz bo'lsa ketdik, qaytib ovqatlanamiz. Umrimda birinchi bor o'ylashga majbur qilgan, mehrimni qozongan va unga javob bermagan. Go'zalim. Ha. Men iqror bo'ldim shunga. O'xshamaysan hech kimga. Go'zalsan sen juda. Sevaman balki men shunga. Qozon kabob qilamiz. Qozon kabobimizni gazda emas, shunaqa o'choqda qilamiz. Eng qizig'i, biz bu yerda Dudosh bilan ish qilyapmiz, ana yerda bolalar maza qilib dam olyapti. Спят усталые игрушки, книжки спят. O'chog'imizni tagiga birinchi maydalarini qo'yib olamiz. Rayhon, ana yerda Dudosh ishlayotibdi, bilyapsizmi? Nima ish qilyapti? Kartoshka tozalayapsiz, mana yerda choy ichib o'tiribsiz, uyalmaysizmi? Urushmanglar mani qizimni. Noinsof Ana, ekansiz, urushmanglar. noinsof Mani ekansiz. qizim. Urushmanglar mani deyapti. Ha, insofingiz yo'q ekan sizni. Mana asl yuzi Rayhonmini. Bilaman chiroyliligini yuzini. Rayhon, senga uylanaman. Go'shangamiz bog' bo'ladi, Rayhon. Tez endi bitta манировка qilib yuboring tovuqlarni. Menga uylanaman deb paxta qo'yib ish qildira olmoqchi. Yolg'onchi. Hammaga xayrli tong, azizlar. Bugun biza hozir mana bu qishlog'imizdan chiqib do'konga qarab yo'l oldik. Qishloqda-ku do'kon. Rayhon, boya gapimga ishonmagin. U просто qo'shiq u. Bilaman. Ha, давай, ketdi. Rayhon bitta uxlab tursa, qarab u video qilsa qolar ekan. Mani pulim yo'q. A? Pulim yo'q. Puling yo'q bo'lsa bor, toshingni ter. Men puli yo'q qizlar bilan gaplashmayman. Shunaqa bo'lib qolgan hozirgi bolalar puli yo'q qizlar bilan gaplashmaydi. Приправа bormi? Mayonezchi? Ha, burundiqlar bilasan, og'ziga yig'adi-yu ovqatlarni. Og'ziga yig'ib-yig'ib, ko'chaga chiqib chaynaydi. Bugun pashalarni ajali yetdi. Hozir tayotgan Nodir akani такой esdan chiqarmaydigan qilib uyg'otamiz. Nodir aka, turing. Qachongacha uxlab turing. Ovqat qilib bering bizaga. Rayhon, sen qilayotgan ishlaringga hammasiga javob berasan. Kecha suv sepding, shalabbo bo'lding. Bugun qora kuya suryapsan, qora mo'ndi bo'lasan ishonib. Hozir alamni olaman. Hop, kiyimingga emas, bu yoqqa. O'zing jim turib bersang tur. Tushunding? Jim tur. Lo'q deb yozmoqchimisiz? Ana aytadi, peshonamga lo'q deb yozib qo'yibdimi deydi. Peshonamga lo'q deb yozib qo'yibdimi? Ha, o'sha sanksiya. Peshonamga yozilgan inson bu. Astag'firullah. Peshonamga yozilgan inson. Birinchi bo'lib yog' quyib olamiz. Agar ovqat zo'r chiqqan bo'lsa, men qilgan bo'laman. Agar yomon chiqsa, mana Rayhon qilgan bo'ladi. Ovqatimiz yarim soatga dimlandi. Ya, lekin qizlarimizga gap yo'q. Sevnur nega yo'q desangiz, Sevnur yotibdi, Sevnur mazasi bo'lmay qoldi. Rayhonni ber. Jonim, jonim mani. Наливай чайханщик чаю вместо крепкого вина. Я вам музыку сыграю. Do'stlar, man, Shohruz, Sevnur mazza qilib uxladik. Eng qizig'i, Shohruz yuzini bitta yaqin olinglar, Shohruz yuzini. Bitta. Men Sevnurga tayanib uxladim. Tayanch zona Sevnur. Nodirjon tayyorlagan, to'g'rimi? Tandirda yopilgan non bilan o'choqda pishirilgan ovqat. Огород dan terilgan sabzavotlar bilan ovqatlanib o'tiribmiz. Va laboratoriyadan chiqqan men degan. Men laboratoriyadan chiqmaganman. Kartoshkasi zo'r ekan, a, qattiqqina. Роддом dan chiqqan. O'chir. Bu degani yaxshi pishmagan degani. Вообще zo'r. Zo'r pishgan degani bu. O'rtoqlar, shunaqa 24 soat qishloqda, 24 soat daryoda, 24 soat o'rmonda, shunga o'xshagan rubrikani keyingi safar qanaqa joyda olishimizni xohlaysizlar? Fikringlarni kommentariyaga yozib qoldiringlar va biz keyingi safar yana boramiz va 24 soat vaqt o'tkazamiz. Cho'lga borsak-chi? Cho'l? Cho'lni nima deb o'ylaysiz? Cho'l variantmi yo'qmi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Shunaqa qilib, o'rtoqlar, bizani qishloqda 24 soat videoyimiz o'z nihoyasiga yetyapti. Ana o'sha mana shu ukajonim hozir videoni tugatib qo'yadi. Nimadir bor? Kamol G'ofurov kanaliga obuna bo'ling. Bo'pti, charchamanglar. Baxt oddiylikda degan narsani asl ma'nosini tushundim. За кадром bo'lgan voqeani aytib beraman hozir sizlarga. Biza дронщик olgan chaqirganmiz. Dron uchirib beradilar. Bo'ldi, kadrda ko'rinmaydilar. Shu darajada ko'yniga tegdi okani. Съёмка dan keyin antiga man ko'rgan mana mampdagi bolachalarni har bittasiga bittadan мороженое olib berib, keyin Komolga yozganlar, bunaqasi hech qachon bo'lmagan. Эмоциональный давление bo'ldi hammaga. Ha, esimda qolgan narsa, o'rtaga tushar o'ynagan. Shunaqa maza qilib o'ynadim. Bolalar mana shundoq ko'p-da. Shunaqa o'shalardan bittasi hozir menga mana shunaqa narsa tashlab ketishdi mana. Xat menimcha. Наклейка lar yopishtirilgan mana shunaqa qog'ozlar. Rahmat. Olib ketaman buni o'zim bilan. Menga juda ham yoqdi. Ну, bu menga yengillik emas, чтобы qishloqda yashash, chunki men oldin yashaganman Sirdaryoda, Malakda yashaganman. Лисий kal bo'lib yurardim. Ana o'tlarning ichida mol qo'ylarni boqib yurardim. Ну, bu yoqda mol qo'y boqmadik-ku, ну, sigir sog'ib ko'rdik. Men cho'ta sog'aman, chunki tirnoqlarim xalaqit qildi menga. Qattim tortsam ekanmi, botsachi, og'risachi deb mana molni o'yladim-da. Yodimda qolib ketgan voqealardan biri, hazillashib Nodir akaga suv sepgandim, lekin meni bir chelak suv bilan cho'miltirib yubordilar. Shu esimda qoldi, lekin aytgancha, keyin men alamimni olaman deb qora kuya yuzlariga surtgandim. Lekin kelib yana meni oldimga kelib qora kuya bilan peshonamga lo'q deb yozib ketdilar. Mayli, kechiraman. Shaharda любой uyga shundoq eshigini tepib kirib keta olmaysiz. Bu yoqda qo'shni uyga ham, narigi mahalladagi odamni uyiga ham shundoq kirib ketsangiz, bemalol sizga yaxshi muomala qilib kutib ola olishadi. Voy, kutib ola olishadi. Mana bitta misol keltiraman. Shohruzlar lokatsiyani bilgan, lekin qaysi uyligini bilmagan. Qo'shni uyga kirib, tapchanada qizlar bilan bemalol ichkari xonadami? Ichkari uyida kirib olib yotib olishibdi. Biz charchadik, ozgina yotamiz deb birinchi kelgan payt hech kim indamagan ularga. Operatorimiz kelib, "Ey, bu uy emas, mana yonidagi uy" deb keyin ularga aytishgan. Birinchi o'rinda juda xursandman shu video olinganidan. Uzoq vaqt tayyorlandik, uzoq vaqt bu videoni plan qildik. Juda katta jamoa ishtirok etdi. Birinchi o'rinda hamma shu videoda ishtirok etgan do'stlarimizga rahmat deyman, chunki o'zlarini qimmatli vaqtini ajratib kelishdi. Va albatta mana shu xonadon egasi Dildora xolamga ham katta rahmat aytaman, chunki bizani kutib olib, bizani mana shu uyda yurishimizga, shu qunsuronimizga rozi bo'ldilar. Bizaga o'zlari polni qaradilar, bizaga dalalar ertalab bugun vaqtli turib, bizadan kech uxlab, bizadan bugun ertalab vaqtli turib, dalalarga olib borib, o'zlarini retseptlari bilan bizaga somsalar qilib berdilar, non yopib berdilar. Hammasi juda mazali bo'ldi. Shaxsan men hech qachon bunaqa sharoitda yashamagan inson. Mana shu videodan ham maqsad aynan shu edi. O'zimni haqiqiy qishloq hayotida his qila oldim. O'zi mana shu 24 soat ichidagi menga eng yoqqan moment bu yosh bolalar bilan bog'liq bo'ldi. Именно ular bilan futbol o'ynaganimizda ularni ko'zidagi quvonchi, ularni baqir-chaqiri, yugurishi. Men umrimda buncha yosh bolani ko'pini ko'rmagandim, to'g'risi. Afsusdaman, shunaqa kam sovg'a olib kelganimizga. Xudo xohlasa keyingi safar videolarimizda Bundanda ko'proq sovg'a olib kelishga harakat qilamiz. Va agar sizlarga rostdan ham video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, shu videoga like bosinglar va kommentariyaga video haqidagi yoki videoda eng sizlarga yoqqan holatni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Hammaga rahmat, tez kunda yangi videolarda ko'rishguncha.